Assalomu alaykum, efirda Voha 24 informatsion dasturi. Xabarlar taqdimoti bilan studiyada G'azna Mustafaqulova. Dasturimizdan o'rin olgan lavhalarning taqdimotiga kirishamiz. Yurtimizda yosh avlodni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularning jismoniy tayyorgarligi hamda intellektual salohiyatini oshirish maqsadida Mudofaa vaziri kubogi uchun o'tkazilgan vatanparvarlar harbiy sport musobaqasida Vohamiz yoshlari ham faol ishtirok etishdi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Musobaqada Surxondaryo viloyati nomidan munosib ishtirok etib, bir qator shartlarda rekord natijalarni qayd etgan hamda faxrli o'rinlarni qo'lga kiritgan Sariosiyo tumanidagi 18-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining o'quvchi yoshlarini taqdirlash maqsadida mazkur ta'lim maskanida tantanali tadbir tashkil etildi. Tadbirda Mudofaa vaziri kubogi uchun tashkil etilgan musobaqada yuqori natijalarga erishgan surxondaryolik shijoatli yoshlar jamoasi tengdoshlari uchun chinakam ibrat va faxr namunasi sifatida e'tirof etilib, ularning qat'iyati, intilishi va vatanga sadoqati alohida ta'kidlandi va yoshlarga Sariosiyo tuman hokimligi hamda Surxondaryo viloyat mudofaa ishlari boshqarmasi tomonidan esdalik sovg'alari hamda tashakkurnomalar tantanali ravishda topshirildi. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vaziri kubogi uchun Surxondaryo viloyatimiz nomidan biz Janub qalqonlari jamoasi astoydil harakat qildik. Bunda arqon tortish o'yinlari va harbiy sport estafetalari bo'lib o'tdi. Arqon tortish bahsimizda biz finalda Qoraqalpog'iston Respublikasi bilan bellashdik. Bu musobaqamiz biz uchun oson bo'lganligi yo'q. Shu sababli Qoraqalpog'iston Respublikasini final o'yinida mag'lub etib, birinchi o'rinni qo'lga kiritdik va harbiy estafetamizdan ham kerakli vaqt ichida o'zimiz rekord darajamizni yangiladik va o'zimizning Surxondaryo viloyatimiz nomidan birinchi o'rinni qo'lga kiritib qaytib keldik. Mening kelajakdagi orzuyim oliy harbiy institutga topshirib, ofitser bo'lishni o'z oldimga maqsad qilib qo'yganman. Tadbirning badiiy qismida Hayrabod garnizoni harbiy orkestrining vatan madhiga bag'ishlangan kuy-qo'shiqlari, harbiy baxshilarning terma dostonlari hamda faxriy qorovul shaxsiy tarkibining ko'rgazmali chiqishlari namoyish etildi. Shubhasiz, mazkur tadbir yoshlar qalbida vatanga muhabbat, jasorat va fidoyilik tuyg'ularini mustahkamlashda muhim ahamiyat kasb etadi.